Assalomu alaykum, hurmatli aziz. Bugungi sevgi va hayotda eng bir qiziq yo'nalishi, qiziq jabhasi bo'lgan insonning mehri haqidagi bilim, mehri haqidagi mana YouTube'da ketyapmiz, Facebook'da ketyapmiz, YouTube'da ketyapmiz va Zoom'da birdachada ketyapmiz. Menga oson emas, birdaniga mana bunaqa hamma joyda ishlash, no davr talabi shu. Davr talabi shu. Bugungi suhbatimizni nima uchun inson sevib qoladi degan mavzuda o'tkazamiz. Sevgi har bitta yoshni o'ziga jalb qiladigan mavzu. Sevgi shunaqa mavzuki, insonni har bitta hayot bosqichida unga juda katta savollar beradigan. Juda ham katta nima desam ekan. Muammolar keltiradigan insonlarni bir hayotini bir jabhasidir. Yana bir marta assalomu alaykum, hurmatli aziz, men tinglayotgan psixologiya ilmini oshiq shaydolar, assalomu alaykum. Bu yerda mana ko'rib turibman, tanish insonlarimni ko'rib turibman, nurli qiyofalarni ko'rib turibman. Shogirdlarimni ko'rib turibman, yangi qatnashayotganlarni ko'rib turibman. Umuman olganda, sevgi mavzusiga qiziqish uyg'otgan juda ko'p insonlarni ko'rib turibman. Sevgi nima? Sevgi bu hissiyot. Sevgi bu insonlarni boshqarishi. Aytaylikki, sizni kimdir boshqarmoqchi bo'lsa, siz uni sevishingiz kerak. Siz o'zingiz kimnidir boshqarmoqchi bo'lsangiz, o'sha insonni avvalo sevishingiz kerak. Dunyoni ikkita narsa boshqaradi. Dahshat boshqaradi va muhabbat boshqaradi. Ya'ni siz bitta insonni boshqarmoqchi bo'lsangiz, qo'rqitish bilan boshqarasiz. Yoki muhabbat bilan boshqarasiz. Boshqa yo'li yo'q boshqaruv. Farzandlaringizni ham xuddi shu yo'l bilan boshqarasiz. Ishxonangizni ham xuddi shu yo'l bilan boshqarasiz. O'zingiz ham shuni yo'l bilan boshqarasiz. Agar men o'zimni qo'rquv bilan boshqarsam, buni otini ishonchsizlik deb aytaman. Sizni qo'rquv bilan boshqarsam, buni bir-birimizga ishonchsizlik deb aytaman. Ishxonadagilaringizni qo'rqitib boshqarsangiz, ularni qo'rqish bilan boshqarayotgan bo'lasiz. Assalomu alaykum, hurmatli Facebook do'stlar. Men chalg'imaslikka harakat qilaman, ammo o'sha nimaga inson sevib qoladi mavzusida bugungi Zoom darsimizni yoki Facebook darsimizni nasib qilsa mana YouTube darsimizni ham boshlab yubordik. Rahmat. Inson kimni sevadi? Va sevgi nima degan savolga javob beramiz. Sevgi hamma yoshda bo'ladi. 3 yoshda ham, 5 yoshda ham, o'smir yoshida ham, katta yoshda ham, qariganda ham bizni sevgi tark etmaydi. Sevgi siz o'zingizni ishonib topshirishingiz. O'zingizga ishonib topshirsangiz, o'zingizni sevgan bo'lasiz, o'zingizga ishongan bo'lasiz. Mana qarang-da, o'zingizga ishonib topshirib ko'ring. Shu yoki o'zingizga o'zingiz ishonmang. Mana mana shu sevgi. Agar o'zingizga o'zingiz ishonsangiz, bu o'zingizni muhabbatingiz, o'zingiz sevyapsiz. Nimani sevyapsiz? Men yomonman, men narsani qila olmayman, meni eplashim kerak, mendaqa bo'lishim kerak deyapsizmi? Demak, siz bor narsani qadriga yetmayapsiz. Yo'q narsani topib, men shunaqa bo'lsam, men seni yaxshi ko'raman. Yoki bironta o'rtog'ingizni
yaxshi ko'radigan bo'lsangiz, uning ham ichki sifatlarini, uni ham ichki dunyosini qadrlashingiz kerak, shunda siz sevasiz. Sevgi gormonlar jumbush. Aytaylik, sizda shunaqa gormonlar paydo bo'ladiki, bu sizni yashashingizga zavq beradi. Mana qo'limiz nima bilan harakatlanadi? Qo'limiz harakatlanadigan yagona kuch bu sizni istak xohishingiz. Endi inson ne hissiyotlarini, harakati, hissiyotlarini, his tuyg'ularini, harakatini otini sevgi deb atadi. Nafrat sevgimi? Chatda ko'raman, chatda yozishlaring mumkin. Hamma meni eshityaptimi? Chatda bir ko'rib chiqamiz. Eshityapmiz, eshityapmiz deyapti. Xo'p. Nega boshlanmayapti deganlar bo'pti mana. Xo'p. Demak, nafrat sevgimi? Nafrat sevgi. Yo'q narsani sevishni otini nafrat deymiz. Nafrat. Shu bitta insonga qarisizda siz xohlagan narsangizni topa olmaysiz unda. Ana o'shani men xohlagan narsamni bundan topa olmayapman deyishni otini nafrat deymiz. Ya'ni dunyoni boshqaradigan narsani oti sevgi. Faqat uni yo'q, bor, kam, ko'p bermayman, beraman degan ma'noda ishlatamiz xolos. Janjalni oti sevmaslikmi? Janjalni tagida ham sevishadi. Qanaqa sevish? Siz xohlagan istakni sevishadi. Siz nimani istaysizki, ana shu sevgi ni yo'qligini talab qilishadi. Nafratni ham tagida, janjalni ham tagida, istak xohishni ham tagida bitta ehtiyoj bor. Erishish ehtiyoji bor. Endi biz bugun qisqa lo'nda qilib, sevgini bunaqa global emas, bir nima desam ekan, aniqroq yo'nalishda tushuntirib bermoqchimiz. Ya'ni inson nima uchun sevadi? Stenberg degan bir olim insonlar nima uchun sevadi degan savolga javob berdi. Va savolga javob berganda sevgini 3ta shartini aytib berdi. Kimdir ruchka bo'lsa tayyorlaninglar. Bir marta aytiladi. Keyin yana qaytarishim qiyin. Ya'ni sevgi uchburchagi mana mamnaqa uchburchakdan iborat. Birinchisi. Siz sevgan insoningizga qalbingizni topshirasiz. Ya'ni qalbiga kirgizish, hissiyotlarga kirgizish. Birinchisi qalb. Ya'ni inson qalbi bilan sevishni boshlaydi. Ya'ni bu mening qalbimga, bu mening hissiyotlarimga, bu mening menga to'g'ri keladimi, yo'qmi degan sevgi birinchi hissiyot oldi berdisidan boshlanadi. Endi nimaga inson to'g'ri kelgan odam sevib ketadi? Nimaga inson avtobusga chiqib bugun men sevgim keldi, sevilgim keldi desa, aytgani bu qolaverdi. Chunki yillar davomida insonning ongida image ego degan narsa paydo bo'ladi. Psixologlarimiz yozib olishi mumkin, qo'llarida ruchka ko'rib turibman. Image ego nima degan? Ya'ni sizning miyang ma'lum bir yillar davomida menga kim kerak degan obrazni, ya'ni image egoni shakllantiradi. U mundoq bo'lsin. Nima deydi? Dunyo qarashi mana shunaqa bo'lsin. Odamiyligi mana bunday bo'lsin. Bo'yi mana bunaqa bo'lsin. Yuzida kulgichi bo'lsin.
ko'zi kulib tursin va hokazo hokazo. Ya'ni inson kimni yaxshi ko'rar ekan, image egosiga to'g'ri kelgan insonni yaxshi ko'rar. Bu hali sevish emas. Bu hali image egoga to'g'ri kelish, to'g'ri kelmaslik. Ya'ni siz biron bir inson bilan do'stlashganingizda, ishga qabul qilganingizda, o'sha inson bilan bir qanaqadir bir loyihalar tuzmoqchi bo'lganingizda, hamkorlik qilmoqchi bo'lganingizda, miyangizdagi image egoni mundoq qilib qo'lingizga olib qaraysizda, mening image egoimga bu necha foiz to'g'ri keladi deysiz. Facebookdagilar, assalomu alaykum. Men eshitilyapmanmi sizlarga? Qo'l ko'tarib yuboringlar. Men ovozim eshitilyaptimi? Rahmat. Haqiqiy sevgi qanday bo'ladi? Shu haqda ham gapirib yuboring deb Facebookdagi savol berdi. Savol berdi. Bizga hali bor, biz hali o'sha sevgini qanday paydo bo'lishi haqida gapiryapmiz. Ya'ni sevgi paydo bo'lishi uchun men aytdim, birinchi miyadagi image ego, ya'ni sizning fantaziyangizda, sizning miyangizda shakllangan obrazni hayotdan qidirasiz. Bir kunmas bu avtobusga chiqsangiz, nimagadir yo qalbingiz, yoki miyangiz dim etadi. Ya'ni men qanday duram, image egoimga to'g'ri keladigan odammi, ko'rib qoldim deydi. Hali bu bir ko'rishda sevgi emas. Bu hali sizni image egoingizga mosroq ekanligini, ya'ni sizga qiziqish uyg'otadi. Shunaqa qiziqish uyg'otadiki, u organizmga juda ham katta gormonlar taklif qiladi. Bu gormonlar qiziqish, ehtiyoj talab qiladi. Ya'ni u ehtiyojni qondirish kerak bu insonda. Shu ehtiyojingni qondiradigan inson paydo bo'ldi dedi va inson endi qalbiga haligi inson taklif qiladi. Qalb nima? Qalb o'sha hissiyotlar, ya'ni uni hech kimga bildirmaydigan, hech kimga ayta olmaydigan hissiyotlar, tuyg'ulari yashiringan bir sandiqni ichiga o'sha inson, ya'ni uni ichiga, qalbiga kiradi haligi inson va qiziqish uyg'onadi. Endi ikkinchi qadam, o'z tanasini ravo ko'rish. Bu qanchalik uyat, qanchalik tushunarli, tushunarsiz, lekin buni tushunishga harakat qilinglarki, inson o'zini tanasidan, tanasiga ishonsa, inson o'zini tanasidan uyalmasa, inson o'zini tanasini nima deydi, yaxshi ko'rsa, u o'z tanasini mos deb hisoblaydi. Ya'ni sevishga, sevilishga, yaxshi yashashga mos deb hisoblaydi. Va bu ikkinchi sevgini talabi, bu ehtiros talabi. Ya'ni Steinbergning ehtiroslar talabi mana bu yerda B nuqtaga paydo qildi. B nuqtaga paydo. Va uchinchi talab, endi tanani bo'ybastini, uni yoshini, uni to'la ozg'inligini ravo ko'rgandan keyin, tana mayli, tana qiziqishi paydo bo'lgandan keyin va uchinchisi, endi siz u insoningizni orzular mamlakatiga, uchinchi sevgini talabi orzular mamlakatiga taklif qilasiz. Mana uchinchi talab. Orzular mamlakatiga taklif qilasiz. Uchinchi talab. Birinchi talab qalbiga kirgizdi. Ikkinchi talab tanasini
ravo ko'rdi. Va uchinchi talab, mukammal sevgining uchinchi talabi orzulariga inson kirgizadi. Orzulari nima degan? Aytaylik, siz ertaga boy bo'lmoqchisiz, mashina minmoqchisiz, chet elga ketmoqchisiz, yoki mana shu joyda bir ishlarga kirmoqchisiz, va hokazo, hokazo. O'sha orzularni ichida qalbingizda sevgan insoningiz paydo bo'lishi kerak. Agar mana shu uchinchi talab paydo bo'lmasa, nikoh bo'lmaydi. Ya'ni birinchisi bo'ladi, qalbga kirgizish bo'ladi. Qalban yaxshi ko'rasiz, qalban orzu qiladi, qalban unga intiladi, qalbini to'rida joy beradi, orzu qiladi, shu inson bo'lsa-yu, bo'lsa-yu deydi. Lekin uni orzusiga kirgizmaydi. Buni otini hissiyotlar o'yini deb aytamiz. Hissiyotlar o'yini bilasizlar, hali nikoh yo'q, sevdim, o'ldim, qo'ydim Telegramda yoki SMS-lashuvda ayollarimizni katta muammolari, erkaklarni katta muammolari, oilani katta muammolari. Mana birinchi taraf qalb. Endi savol, nimaga Zebin sopa qalbga ayol uydagi xotin emas, boshqa kiradi. Yoki nimaga er emas, boshqa bo'mbosh bo'lib qoladi yo boshqa kirib oladi. Buni sababi emotsional muloqotni tugaganligida, buzilganligida, yo'qolganligida, dab bo'lganligida, ekson bo'lganligidadir. Buni ko'ngil qolishi deb aytamiz. Emotsional janjal, emotsional jang, emotsional yengilish, emotsional bor yo'qol deb aytamiz. Ya'ni er va xotin bir-birini emotsional muloqotini to'xtatgan ular. Ularda faqat uchinchi bor, uchinchisi. Mana V. V nima degan? V degani orzulari, orzular kim bor? Er xotinda bolalari bor. Ota-onasi bor, o'rtada ishlab topgan puli bor. Endi u o'sha uchinchi talab bor-da, birinchisi yo'q. Ikkinchisi ham bo'lishi mumkin. Ya'ni tana talabi bo'lishi mumkin. Mana shu joyda agar uchalasi ham bo'lsa, bu mukammal sevgi. Endi inson ikki xil sevadi. Bittasi sevishni o'rganadi, bittasi sevadi. Sevishni o'rganishni oti bog'lanib qolish deb aytamiz. Bog'lanib qolish. Ya'ni bir insonga qaram bo'lib qolish. Qanaqa qaramliklarni bilamiz? Men ozgina charchagan paytim sizlarga savol beraman. Hurmatli Facebook do'stlar, sizlarga ham savol. Qanaqa qaramliklarni bilamiz? Qanaqa qaramliklarni bilamiz? Qani chatga kiramiz, qanaqa qaramliklar bilamiz ekan? Qaram, bog'lanib qolish, shu siz yashamaslik, iloji yo'qligi. Qani? Menga kimdir yozdimi? Ha, ota-onasiga bog'lanib qolish. Shirin so'ziga bog'lanib qolish, mana moddiy bog'lanib qolish, molodets. Hakima Davlatova, molodets, moddiy bog'lanib qolish. Fizikiy, ya'ni tanasi bilan deyapti kimdir, a? Xo'p, yana moralniy, ruhiy qaramlik deyapti, aqliy deyapti kimdir. Xo'p, uni ko'rmasa tura olmaslik deyapti kimdir. Yana. Maqtovga qaramlik deyapti kimdir, mana. Ovqatga qaramlik deyapti kimdir. Xo'p. Qaramliklar addiksiya deb atalib, nikotinga qaramlik, alkogolga qaramlik, narkotikka qaramlik, internetga qaramlik, Facebook toshlar, ijtimoiy tarmoqqa qaramlik kabi qaramliklarni bir qatorda sevgiga qaramlik ham bor.
Ya'ni bir insonga nima qolar ekan boshqa bitta inson bog'lanib qolar ekan. Bu qaramlik juda ham og'ir qaramlik. Ya'ni boshqa qaramliklardan chiqarish oson. Ya'ni aroq tashlatish mumkin, aroqni yoqib qo'ysangiz icholmaydi. Nikotinni ham, nosni ham yoqib qo'ysangiz garangsirab yuradi, lekin nima deydi? Nima qilmaydi, o'lib qolmaydi. Lekin sevgiga qaramlik, bir insonga bog'lanib qolish qaramligi bu narkotik. Miyasi ko'zini yumsa kelaveradi, ko'zini yumsa dinglanib kelaveradi. Endi qaram bo'ladi. Qaram bo'ladigan odamlarni oti ular real dunyo. Mana shu dunyo, mana yashayotgan uyi, dasturxoni, ishi, o'zi ortoq u noreal hayotga ketdi. O'ziga yaxshiroq joy bor deb qochadi, boshqa joyga. Qochadi-ku, aroqqa qochadi, nima qochadi? Kuni bilan charchadim, yomon ishda ishlayman. Har kuni chaqqir, deydi kechqurun alkogolizmga qochadi. A bu yerda esa sevgiga qochadi. Bog'lanib qolishga qochadi. Endi sevgi va bog'lanib qolish shunaqa narsaki uni oxiri baribir bir-biri bilan yomonlashish, bir-birini tushunmaslik, bir-biridan ayb qidirish, bir-birini bir-biridan ko'ngli qolishi bilan tugaydi dedi men emas. Nechta katta o'sha institutlar bo'lsa hammasi shunaqa deydi. Fazilat, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Xo'p. Endi sevgini, triangular sevgini mana shu yerda tushuntirib berdimmi? Demak, mana bu hissiyotlari bo'lmasa, faqatgina orzu bo'lsa, ya'ni moddiy qaramlikmi, boshqami, mana shu yerda bo'lsa, mana bu hissiyot bo'lmagandan keyin hissiyot qidirish boshlaydi. Yoki mana men bu tanasini yo kasal, yo ravo ko'rmaydi, yoki bir qanaqadir bir muammolar bor, bu ham yo'q deylik. Faqat men bu qolgan. Faqat men bu qolgan. Bu nima deymiz? Befarqlik deymiz. Befarq. Aytadiku ayollar. Erim menga befarq deydi. Erkaklar aytadi xotinni. Xotinim deydi, negadir befarq deydi. Shu joyda mana shu qalb sharti va tana sharti yo'qolib qolgan. Yo'qolishining sabablari. Sabablari boya aytganimdek, ko'ngil qolishi, psixologik travmalar, bir-biriga yetkazilgan travmalar, kechirilmagan travmalar, jarohatlar, psixologik jarohatlar va insonni shu o'zini himoya qilish uchun voz kechishlar. Bu hamma oilada bo'ladimi, yo'qmi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bu hamma oilada bo'ladimi, yo'qmi? Bu hamma oilani ketma-ketligida bo'ladi, agar ular psixologiyani o'qib, qanaqa krizislar bo'ladi, qanaqa muammolarga kelib qolamiz bu ketishda deb o'zini, oilasini, nikohini saqlash uchun hozir men yana bir marta ko'rib qo'yishimga to'g'ri keladi. Agar oila er va xotin mana shu qonuniyatlarni bilsa,
Aytadiku, mana yo'lda ketayotganda znaklar bor-a, yo'l znaklari bor-a. Nimaga yo'l znaklariga qaraysiz? Tupikni ko'rsatib qo'ysa, yo'q, tupikni ko'rsatib qo'ydi. Yo'lga yurmaymiz desalar-ku. Yoki ko'prik bor ekan, ko'prik buzuq ekan, shunaqa zak turibdi desalarmi yo'q? Psixologiya ham ana shu hayot yo'llaringda yo'l znaklarini ko'rsatib beradi. Qayerga ketyapsan? Tupik bormi, yo'qmi? Dedi. Ya'ni inson o'sha nikohda ichidagi sevgida oxiri nafratga, rashqga, muammolarga bormasligi uchun psixologlar bilan nikoh bosqichlarini o'zini qayerga kelib qolgan, qayerda muammolari borligi, er-xotinlikda qayerda muammolari borligini bilib tursa, buni zakib, znakka yo'l xaritasiga qarab turibdi degan. Juda ham biz taklif beramiz oilalarga, er-xotinlarga o'sha yo'l znaklarini, ya'ni sizni nikohingizdagi, sizni munosabatingizda qanaqa ko'ngil qolishlar, qanaqa yomon narsalar bo'lyapti yoki yaxshi narsalar bo'lyapti, o'shani bir tahlil qilib tursalaring juda yaxshi bo'ladi. Endi yoshlar nima uchun sevadi? O'ziga ishonmagan odam sevgisi haqida aytib beraman. O'ziga ishonmagan odamni kimni sevadi? O'ziga ishongan sevadi. Nimaga o'ziga ishongan? Yana bitta o'ziga ishongandi, topvorni. Chunki o'ziga ishongan odamga kim kerak? Uni qaramog'iga oladigan o'ziga ishonmagan kerak. Yoki aytaylik, men juda ham ko'p gapiraman. Menga kim kerak? Meni eshitadigan kerak. Xuddi shunaqa har doim er va xotin seviladigan yigit va sevadigan qiz bir-birini to'ldirib yaxshi ko'radi. Assalomu alaykum, Firzoda. Bir-birini to'ldirib yaxshi ko'radi. Ya'ni kam gap odamni ko'p gapiradigan yaxshi ko'rib qoladi. Buni biz xolerik temperament flegmatik temperamentga mos keladi va ular bir-birini topadi deb aytamiz. Ya'ni jizzaki, qaysar, baqiroq, stolda ag'darib yuboradigan erkakni xotini jim, muloyim, akanga ko'rinadigan, xo'p, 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 hozir o'chadi, hozir jim bo'ladi degan bo'ladi. Yoki o'sha jizzakiroq, qaysarroq aytganini qilgizadigan, o'zini ushlab turishi qiyinroq bo'lgan ayollarda ham vazminroq, o'zing tutgin, oxirgacha sani gaping eshitaman degan erkaklar turib qoladi. Bu hayot qonun. Ya'ni bir insonni ikkinchi inson sevar ekan, o'zidagi yo'q xususiyatlarni topib bir-biri bilan mos bo'lib qoladi, xohlaydimi, xohlamaydimi. Sadist, mazaxistga duchor bo'ladi. Ya'ni zulmini o'tkazuvchi, zulmga ko'nuvchiga muhtalo bo'lib qolib, bir-birini bu sevgi deb atayman, lekin tushuntirib berishim qiyin, shuning uchun shundoq qilinglarki, shunaqa munosabatlar shakllanadi. Umuman olganda o'sha eyforiya beradigan sevgini, ya'ni sizni o'sha sevib qolgan odam uxlamaydi. Sevib qolgan odam uchadi, she'r yozishni boshlaydi. Hech hayotda qilmagan ishlarini boshlaydi. Semiz bo'lsa ozadi, ozg'in bo'lsa semiradi. Har kuni sochini bo'yashni boshlaydi. Erkak kishi kiyimiga qarab yangilashni xohlaydi. Ya'ni eyforik holat uni ayblarini to'xtatishga, ayblarini yashirishga, o'zini bir taqdimot qilishga tayyorlashga majbur qiladi. Shuning uchun juda ko'pchilik insonlar aytishadiki, sevib qolgan inson kasallikdan nima qiladi? Kasallik kasaldan to'xtaydi. Sevib qolgan inson yosharadi deydi. Buni hammasini ta'kidda gormonlar mavjud.
Endi boya aytganimdek o'sha o'ziga ishonmagan odam sevgisi qanaqa bo'ladi? Meni baxtli qil. Meni himoyangga olgin. Menga yelkangni berib tur. Menga cho'ntagingda pulingni berib tur. Menga shirin so'zingni berib tur. Meni malikangga aylantirgin degan sevgi. Mana shu talab sevgisi. Bu inson talab qilib sevadi. Endi kim unga talabiga ko'nadi aytaymi? O'z shunaqa bo'lmasligi mumkin. Lekin men himoyamga olaman. Men seni baxtli qilaman. Men juda katta narsalarga erishaman. Sen bo'lsang bo'ldi degan odam chiqdi. Ikkalasi ham noreal hayotda yashaydigan odamlar, ya'ni jonim meni usiz jon nima deydi, o'lib qolaman. Nima deydi, hayotimning mazmuni shu. Ertadan kechgacha uni o'ylayman. Bu kasalsi. Bu bu munosabatni oxiri bir-biri bilan ayblash, bir-birini bir-biri bilan dushmanlashish sevgisi. Sizni sevmaydi, cho'ntagingizda pul yig'adi. Nimaga? Aytyapti-ku. Menga himoya kerak. Menga sevish kerak. Deganda nima qildim? Yirtdim. Inson o'zini mana shunaqa yarimta sezadi-da, shuni sendan topdim. Sen menga kelsang, men dedi, butun bo'laman dedi. Meni to'ldir dedi. Men qidirdim seni dedi. Umrim bo'yi seni qidirdim dedi. Kel dedi mana dedi, to'ldir dedi. Endi bu ketib qoladi-yu. Ketib qolganda bog'lanish ketib qolganda nima qiladi? Janjal. Ay dod, qayerdasan? Ne telefon ko'tarmaysan? Men o'lib qolaman. Aldaganmiding degan narsalar. Demisa, bunda haqqiy sevgi nima? Haqqiy sevgi bog'lanmaslik. Voyaga yetganlar sevgisi. Ya'ni sevgini ular mana topishdi, topishgandan keyin bosqichlari bor. Birinchi bosqichida o'sha bir-biriga qiziqish bosqichi. Bir-birida yo'q narsani topadi. Yo'q, shu shunaqa odam deydi. Zo'r deydi, juda zo'r deydi. 90 tasi kelib turib, bunaqa emas, biz uni bilamiz desak, yo'q deydi. Men unga ishonaman, u shunaqa deydi. Ne kulasan? Bizni yosh qizlarimiz kulvaryapti-da aytganimga. Ikkinchi bosqich nima bo'ladi? Ikkinchi bosqichda endi ayblar topilishi boshlaydi. Voy dod! Men shunaqa deb o'ylamadim. Bu shunaqami hali degan ayblar, ayblovlar. Uchinchisi ko'ngil qolishi, janjal va to'rtinchisida o'ziga suyanish. Endi men bermadi-yu. Bermagandan keyin o'zidan topadi. Irodani, kuchni, asalim shakarim desa, o'sha kuni uchib, yugurib, ichiga jon kirib yashardi, endi u yo'q bo'lgandan keyin ham o'ziga ishonib, o'ziga inson o'zi aytish boshlaydi. Sen yaxshisan, sen zo'rsan. O'zga o'zi asalim shakarim deyish boshlaydi. O'ziga ishonch paydo bo'ladi. Ya'ni bir inson boshqa insonni sevganda o'zidagi yo'q narsani undan kopiya qiladi. O'zida shakllantiradi. Va o'ziga ishonch paydo. Savollarimiz ko'payib ketib qoldi. Hammasiga emas, ba'zilariga bir qarab chiqib, nima deydi? Bu yerdan ham savol kutyapman. Sevgi bo'lmagan narsa-yu, sevganlarni ko'pi ajrashib ketishyapti. Ну, bu haqda ham gapiramiz. Sevgi bo'lmagan, bo'lgan degan narsa emas. Sevgi bor, uni faqatgina turlari, o'sha yolg'on sevgi, nopol sevgi, aldoqcha sevgi, o'xshagan. Biz bosh haqda gaplashamiz. Bu juda katta mavzu. Bir qisqagina, juda ham qisqagina ma'lumot beraman deb o'ylayman.
Birinci orunda adam özünü sevişi gerek ki, kogenlerini, kogenlerini organik komaslik üçün. Şimdi sizlere savol. Psikologlardan razı köpçilik, özünü sev, özünü sev, özünü sev. Ne degen özünü seviş? Ne degen? Ne degen umma özünü seviş, ne degen? Yo, ben birinci avukatıyım, ben sana vermeyim, ben şunu seviş degenim. Ne degen? Yok, ben özüm sevmem, sana rahmı kımayım ben degenim. Ondan ne gerek var? Rahmı bulmasa, özünü oylasa, özünü künü çüşken de rahmı geledigen bir anda insanı bulmasa. Bu hafta keyin safar gapiramiz. Umuman olganda o'zingni sev degan mavzu ham juda bir qiziq mavzu, chunki odamlar o'zini sev, sev, sev deydi. Nimaligini tushunish kerak. Oiladagi sev yo'qolmasligi uchun aniqroq aytsam, Erjon boshqani sevib qolmasligi uchun ayoliga qanday maslahat berasiz? Erjon boshqalarga qaramaslik uchun qanaqa maslahat beriladi? Inson qachonki o'ziga ishonsa, o'zini hayotdagi erishgan yutuqlaridan, rejalaridan, maqsadlaridan bir kuch topolsa, unday o'ziga ishongan ayolni, unday o'zini maqsadlariga, masalan, o'zining maqsad deganda u oilani tashlab yuborib, 40 yoshda yo'q, men institutga kiraman degan emas. Ya'ni hayotda tutgan pozitsiyasiga, irodasiga, qilayotgan kundalik ishlariga ishonish. Unaqa kuchli ayolni, unaqa o'zi kuchli deganda men erkakcha kuchli demayapman. Ayollarni jozibali kuchli. Ayol bo'lib nima deydi? O'ziga ishongan kuchli. Ona bo'lib o'ziga ishongan kuchli. Agar mana shu ayol bo'lsa, u har doim kerak. Hammaga kerak. U faqatgina erga emas, ukasiga ham, otasiga ham, qo'shni singlisiga ham, hammaga kerak inson. Chunki boshqalarga kuch bera oladi. Chunki boshqalarni yengilishini, yengishini to'g'ri qabul qiladi. Sinovdan o'tishiga to'g'ri imkon beradi. O'ziga ishongan odam erkin odam. U bog'lanib qolgan odam emas. Ustoz sadist-sadistni yoki mazaxist-mazaxist bilan yashashi mumkinmi? Yo'q. Sadist-sadist bilan yasha olmaydi. Ikkita bir-birini qo'lda qilish turgan odam qanaqa bir-biriga yashaydi? Sadist mazaxist bilan yashaydi. Ya'ni sadist deganimiz boyaga aytganidek tayziqchi, xo'rlanuvchi bilan yashaydi. Ya'ni bittasi tayziq o'tkazib turish kerak, bittasi xo'rlanib turish kerak. Bittasi tayziq o'tkazadi, ikkisi xo'rlanishga ko'nib beradi. Bu munosabatning ichida ham sevgi bor. Xo'rlanib turib erini oqlaydi. Iloji yo'q dedi, endi nima qilay? Ishdan charchab kelsa, qiynalgan odam bo'lsa o'zi, ishxonadagilari ezvorsa, bizga sochatda endi deb uni oqlaydi. Mana mana shu yerda ham bir ajoyib g'alati sevgi bor. Keyingi savol yoshlar o'rtasidagi sevgi muhabbat haqida turmush qurmaganlar haqida aytib bering debdi. Hozir aytib beraman. Bir vaqtlar sevgan odamdan quvinib qolib, yomon ko'radi-yu, lekin unuta olmasa nima qilish kerak? Bu joyda nafrat degan tuyg'u ishlaydi. Hozir men nafrat tuyg'usini sizlarga bir tushuntirib beraman. Hozir. Hozir. Ya'ni yomon ko'rsa ham noilojlikdan munosabatni davom etishda bu mas'uliyat bor, aytdim-ku, orzulariga kiritish bor, lekin boshqa hech narsa yo'q-da. Ya'ni orzulariga kiritib bo'lgan, ya'ni pul bor, etda o'rtadagi nima deydi, farzandlar bor, uning ustiga yoshini anaqaga qo'yib qo'ygan, taroziga qo'yib qo'ygan, o'sha 44, 45, 46 yoshga kiritdi. Ya'ni
yani boshqatdan nikoh qilib boshqatdan oila qurishga imkon yo'q deydi, lekin nafrat va mas'uliyat qo'ygan. Ya'ni nafrat va mas'uliyat. Bolalarni oldida mas'uliyat. Bolalarni oldida mas'uliyat, o'sha ishlab topgan pulini oldida mas'uliyat. Bu ilojsiz, ilojsiz yashash, nafrat bilan yashash deydi. Endi befarqlik bu o'sha tanasini istamaydi, ehtiros yo'q, garmon yo'q yoki klimaks kelib qolgan yoki bir qandaydir bir o'sha emotsional travmalar to'sqinlik qiladi va bitta qalban tushunadi. Shunda befarq bo'lib qoladi inson. Endi sevgi qachon to'xtaydi? Hozir. Endi agar rashqni ham gapirib bering, rashq bu qachonki ehtiros bo'lsa-da va yomon ko'rish bo'lsa. Ya'ni qalb bor-ku, qalb tepadagi mana bu qalb tuyg'usi bor-ku. Mana bu tepadagi qalb tuyg'usida yo'q hech narsa, betta nafrat paydo bo'ldi. Ya'ni plus emas, minus. Ya'ni betta nafrat bor. Nafrat bor. Ana shu nafrat bo'lgan joyda yana tana xohishi bor. Mana shuni otin rashk deb ataymiz. Bu joyda nima deydi? Nafrat va tana, ya'ni bu meniki, bu meni erim, bu meni xotinim, bu meni mulkim degan joyda ana shu mensenlik juda katta. Bir-birini urib qo'yish, bir-biriga pichoq ko'tarib yuborish degan narsalar bor. Endi agar ehtiros bilan mas'uliyat bo'lsa, ya'ni ehtiros ham bor, mas'uliyat ham bor. Bu buni xalqona tilda bilasizmi nima deyiladi? Mash'um sevgi deyiladi. Ya'ni tana olovdek yonadi, o'sha yuguradi, shu menga kerak deydi, boshqa deydi. Organizmidagi hissiyotlarni gormonlar boshqaradi. Gormon boshqaradi. Bu ko'pincha mana yoshi katta insonlar bilan yosh 47 50 yoshdagi bilan 25 29 yoshdagi o'rtasidagi sevgi, o'sha mashrum sevgi. Endi nima demoqchiman? Sevgini leksiyasini eshitib inson o'zini sevgidagi muammolar bilan muammolardan himoya qila olmaydi. Himoya qila olmaydi. Faqatgina inson o'zini o'stirar ekan, ya'ni voyaga yetmaganlikdan, voyaga yetganlikka borar ekan, voyaga yetmaganlik nima? Voyaga yetmaganlik, sen meni yelkangni ber, sen meni pulingni ber, meni malika qilgin, meni shahzoda qilgin, sen bo'lmasang men qila olmayman degan miyani munosabatidan yo'q, men o'zim yo'l topib qilaman degan joyga yetib borganda inson ana shu azobli, qiynoqli, tashab ketadigan sevgidan o'zini asraydi. Bog'lanib qolgan, azob beradigan, aldab tashab ketishga mubtalo qiladigan sevgiga mubtalo bo'ladiganlar bular voyaga yetmagan psixolog. Ya'ni sen menga ber. Sen bilan birgalikda qila olaman faqat. O'zimda yo'q deydigan transaktsiya analiz bo'yicha bola psixologiyasi. Bu 60 yosh bo'lishi mumkin, 30 yosh bo'lishi, 40 yosh bo'lishi mumkin, farqi yo'q. Ana o'shalarda mana shunaqa o'yin va o'yinda oxiri yo'qotishlar, juda katta yo'qotishlar. Oila yo'qotishi, pul yo'qotishi, sog'lik yo'qotishi. Ya'ni men tashab ketdi, meni yomon ko'rishi mumkin degan.
Endi kim qo'rqib yashaydi? Kim qiynalib yashaydi? O'ziga ishonchsiz odam qo'rqib qiynalib yashaydi. Ya'ni men tashlab ketishim mumkin. Boshqani sevib qolishim mumkin. Mendan yaxshisi bor. Mendan yaxshisini topolsa-chi degan inson uni seva olmaydi. U faqat qo'rqilib qo'rqib yashashga mahkum. Va buni oxiri ana shu gumon qilgan insoningiz albatta bittasini topadi. Nimaga? Sizda o'zingizga ishonch yo'q-ku. Menda yaxshisi bor degan munosabat bildiryapsiz. A sizda yaxshisi bor degan bo'lsangiz topiladi o'sha yaxshisi. Bizni vaqtimiz kam qoldi. 9:00 boshladik, 10:00 tugaydi. 5 minut vaqtimiz qoldi. Zoomni nimasi bizga bergan imkoniyati ko'p emas. Hozir nima deydi? Administratorimizga iltimos qilamiz, guruhni ovozini ochishga, men bilan gaplashishga ruxsat bering. Men bilan gaplashishga kim savoli bo'lsa, men bilan gaplashmoqchi bo'lsa, iltimos va taklif bemalol menga savollaringizni berishlaring mumkin. Kimda savol? Uning uchun chap tarafdagi mikrofonni ochasizlar va gapirasizlar. Zoom bizni o'chirib qo'yadi. 5 minut vaqtimiz qoldi. Eshitaman. Go'zal aljamdan chiqib ketdingizmi? Gulsan ham bor ekanlar mana. Hop, kimda savol bor? Nasiba opa gapiryapsizmi? Eshitilmayapti. Chap tarafdagi zvuk degan joyini yoqasizlarda keyin gapirasizlar. Kimda savol? Savolga javob beraman. Shahnozaxon Kenjayeva. Ayting, ayting. Ovozingiz yo'qingda gapiring. Ovozingiz yo'qingda gapiring. Ovozingiz yo'qing. Gapirmayapsiz, ovoz yo'qmayapsiz. Ovoz yo'qish iloji bo'lmayapti. Kim bu? Saodat Boymurodova. Nimaga? Adminimiz o'chirib qo'ydimikan? Xo'p, bugunga bo'ldi, bo'lmasa chatda yozishamiz. Chatda yozib olinglar, menga nima oldinglar va qanaqa savollar qanaqa savollar bor sizlarda? Chatda yozinglar unda. Meni kitoblarim chiqyapti. Facebookdoshlar, rahmat. Mana shuncha ko'p kitob yozgan ekanman, mana. Mana shu kitoblar hammasini men yozganman. Tarbiyasiz tarbiya, muammoni yechish, ertak terapiya. Faqat ajrama. Rahbardek fikrlar mana.
Men ajramayman. Bu nima aksimizni nozik sirlari, maqsad qo'yish psixodiagnostikasi, xotira, xotira spaslari uchun. Xo'p. Mana shu juda yaxshi kitob. Sizni baxtli qiladigan inson degan. Sizni baxtli qiladigan inson. Oila diplomatiyasi. O'zingizni o'zingizdan izlang. Bola va time management. Bitta hammasi yo'q. 50 tacha kitob yozib qo'yaman. Bu oy nasib. Nimaga inson sevib qoladi degan kitob nashriyotga berildi, chiqadi. Nimaga inson xiyonat qiladi degan kitob ham nashriyotga berildi, chiqadi. Bu kimlarga yaxshi? Bu psixologlarga yaxshi. Bu kitobni o'qib, konsultatsiya qilishlaring mumkin. Bu oddiy o'quvchiga ham yaxshi, ichidan tushunib yetib, buni oldini olish, rashkni, xiyonatni oldini olishlar haqida tushunib olishlaringiz mumkin. Va vahimada psixolog maslahati degan nimamiz ham kitobim ham Xudo xolisa mana shu oy chiqadi. Va yana raskazkalar bolalar uchun 10 ta raskazka chiqyapti. Bu pachimuchkalar uchun, miyani rivojlantirish uchun, xotirani rivojlantirish uchun juda ham chiroyli raskazkalar 10 ta raskazka chiqadi. Kanalimizga a'zo bo'ling, YouTube kanalimizga a'zo bo'ling. Zevinch Ahmedovaga shogird tushing. Nasib karantin tugagandan keyin yana shogirdlar o'qitish kursimni boshlayman. Rahmat sizlarga va keyingi mavzu qanaqa bo'lishini yozib yuborsalaringiz, nasib men o'sha mavzuni sizlarga tayyorlab yana bir marta Zoom'da dars o'tib beraman. Menga takliflar. Qanaqa taklif? Sevinch, o'zing gapira qolgin. Ha, kitoblarimizni qaytdan olsak bo'ladi. Vahima mavzusini tanlaylik. Vahima shunaqa narsaki, vahimaga men konsultatsiya qilib, onlayn qilib berishim mumkin, lekin o'sha paytda ko'tarilib ketadi vaqti. Shuning uchun vahimaga faqat individual ishlayman. Vahimaga mamlaqa birdaniga 10-20 men bitta bugun 60dan ortiq odam ishtirok qildi, qilolmaymiz. Sababiki ishlayotgan paytimda men o'shani mazmuniga kirsam, tushuntirib berishni boshlasam ko'tarilib ketadi. O'sha payt boshlanadi men ishlashim kerak. Shuning uchun vahimaga mamlaqa katta auditoriyada ishlab bo'lmaydi. Faqatgina individual ishlayman. Vahimaga kimda vahimaga konsultatsiya kerak bo'lsa, faqatgina individual ishlayman. Rahmat bugunga. Mana shu yerda ko'rib turgan hamma shogirdlarim bor, mana tanimaydigan insonlar bor, mana hammalaringga rahmat deyman. Keyingi mavzu nasib nimaga inson xiyonat qiladi degan mavzu, og'irroq mavzu. Mana shu mavzuga nasib tayyorlanib sizlarga aytib bersam bo'ladi yoki bola tarbiyasida keling, mayli o'smirlik muammolari haqida gaplashamiz. Qaysini tanlasalaring bizga yozib yuboring. Rahmat. Xo'p, siz rahmat, sizga ham katta dastur bo'ldi.